Jimjiloq barmo, ketdan qaranglar. Voy, men yumshoqligini shuncha jentira haydab, bunaqasini ko'rmaganman akalar. Shunaqa ham yumshoq bo'ladi, murul bor. Aka, mana li zikrli bor, xuddi shunaqa qilib qo'yibsiz-da. Aka, siz zikrda maza qilib yuribsiz. Obunachilaringiz ham maza qilsin deb bir xil qilib qo'ydik. Mana 100 tezlikda yurganda, ana adabi ketib bir nima bo'lmaydimi? Hech qanaqa xavfli joyi yo'q. Buni obunachilarga tekinga berib yubormoqchimiz. Tekinga berib yuboraman. Faqat bu holatda emas, salonlarni qilamiz aka, polni, diskani kattasidan taqamiz dedi. Keyin obunachilarning bittasiga hadya bo'ladi inshaalloh. Aka, bo'lmasa ko'p kuttirmang, korobka motorni ham ko'rsatamizmi? Ko'ramiz ham akalar. O'zini eshityapsizmi? Soatda ishlayapti-da. Aka, nimalar qildingiz menga? Bunga polniy motor qilindi, korobka skorsdan otib tashirdi, birga yaxshi tushmasdi. Polniy korobka remont qilindi. Hadovoyni Mercedes Sunny bloklar bilan yig'dik. Turlovoy kolonkasini ko'rdingiz. Xuddi zikrdagi yumshoq bo'lgan. Obunachilarim maza qilib yursin deb yangi original konsernerlargacha ustanobga qo'ydik. Motorlarga qich ishlayapti aka. Aka, motor tiniq ishlashiga asosiy sabab valvali moy quyganimiz ham bo'ldi. Bilsangiz, valvali moydan formula poygalarda Aston Martin mashinasi ham foydalanyapti. Akalar, valvali moyi, original motor moyi, Avtozonga rahmat. Mashinani ideal qilib berdilar. Aka, joningiz sog' bo'lsin.